Osh bo'lsa, osh bo'lsa, ol ekan. Safiyaga keldim. Xo'p, sababi bitta videoyimizda "Yo, Jamol, bu yemaydi ukam" desam, "Aka, 1 milliondan oshadi, 1 milliondan oshsa, Safiyaga olib borasizmi?" degan edi. Ha, olib boraman deb qo'ygan edim. Hozir Jamolni o'zini ham chaqirganman, Safiyaga kelyapti. Endi nima bo'lardi, ja yesa arzimagan narsa yeydi, shirinlik-ku. Jamoliddinboy, yaxshi keldingizmi? Va alaykum assalom. Xo'p, nima deyavdim? Video 1 millionga chiqsa, Safiyaga olib boraman deyavmidim? Ha, video 1 millionga chiqsa, Safiyaga olib boraman degansiz. Mana video. Qaysi video, ko'rsat? 1 million. Video 1 million просмотр bo'ldi, xullas kalom. Mana Safiya senga, yur ketdi uka. Xohlagan narsangni olib beraman. Ovuring bo'yin, aka. Xohlaganingdan xohlaganingcha ol, ukam. Точно mi? Bitta gapiradi. Точно mi? Точно, ukam. Bo'pti, mana bundan yeymiz. Ketiga mana bundan yeymiz. Qani, заказ qabul qiladigan bormi? Bo'ldi, san tanlab ol, olib berishadi. Qarang, bundan bitta olib bering. Bundan bitta olib bering. O'zizga ham tanlaysizmi? San tanlayver, bo'ldi. Uchta zilyapti yana. Red coffee, latte macchiato, двойной latte macchiato, espresso, двойной espresso, americano, двойной Yozyapsizmi, americano, aka? Cappuccino, Bu двойной заказ qilyapti bu cappuccino, o'sha hammasini. Cappuccino. Jamol, man tushunmaymanda, qara, million million просмотр li videolarimiz bor. Bu degani videolarimiz odamlarga yoqyapti. Layklari chunki 100 mingtadan oshuv. Подписка ni bosib qo'yishsa, xudo xohlasa, bundan zo'r ideyalar, bundan zo'r videolar oldinda turibdi. Jamol ukam, bo'kib qolmaysanmi? Yo'q, ne bo'kaman, aka. Нормальный ish qilib. Ozgina ozgina yeyman, aka. Yo'q, e. Osh bo'lsa, osh bo'lsa, ol, uka. Темная ночь, только пули свистят по степи.